xohlagan taomini yeyaversa, xohlagan ichimligini ichaversa va xohlagancha uylanaversa, kalla innal insana layatgha arraahu istaghna. Yo'q, albatta inson haddidan oshadi. Alloh aytdiki, arraahu istaghna. O'zini o'zi men behojatman deb his qilgan paytda. Bo'ldi, men endi behojatman degan paytda inson haddidan oshadi. O'sha paytda insonning nafsi insonga bo'yinigishni boshlaydi. Bo'lmasam tug'yonga ketadi-da, xuddi Fir'avn tug'yonga ketganidek, xuddi Qorun tug'yonga ketganidek, xuddi Homon tug'yonga ketganidek. Robbi jammilna bi'ilmin wahdina dunya va din. Insonning nafsi qachon ko'taradi desa, insonning nafsi qachonki u istagan narsalar doim unga muhayyo bo'laversa, xohlagan taomini yeyaversa, xohlagan ichimligini ichaversa va xohlagancha uylanaversa va inson o'zini nafsiga erk berib, u istagan nafsi istagan narsani muhayyo qilib bera olayotgan ekan, bunday nafs o'z-o'zidan qutaradi. Uni tarbiyalashning yo'li roza bilan tarbiyalanadi. Albatta, endi tarki dunyo qilib turib, butunlay dunyodan voz kechib yuborishlik bilan tarbiya qilinmaydi. Bu o'rni kelganda, yuqorida aytganimizdek, bu g'ulu bo'ladi-da, insonning nafsi nima bilan tarbiyalanadi desa, albatta bu roza tutish bilan tarbiyalanadi. Alloh subhanahu va taolo aytdiki, kalla innal insana layatgha arraahu istaghna. Yo'q, albatta inson haddidan oshadi. Tug'yonga ketadi, o'zidan ketib qoladi, men deb yoradi. Ha? Biroq bilan muomala qilsa ham, biroq bilan gaplashsa ham, birovni rayini qilmaydigan darajaga kelib qoladi inson. Balkim u odam namoz o'qib qolishi mumkin. Balkim u odam xayr-ihsonlar qilishi mumkin. Lekin shu bilan birga qilgan xayr-ihsonlarini ham minnat bilan, osori bilan yuvib yuborayotgan, o'qigan namozini ham g'ibat bilan, boshqa amallar bilan, gunohlar bilan yuvib yuborayotgan insonni nafsi u istagan narsaga erishishlik bilan faqat tug'yonga ketadi, qutiradi. Qachon inson tug'yonga ketar ekan, Alloh aytdiki, arraahu istaghna. O'zini o'zi men behojatman deb his qilgan paytda. Bo'ldi, men endi behojatman degan paytda inson haddidan oshadi. Ha, insonni nafsini roza tarbiyalaydi. Alloh subhanahu va taolo roza haqida shunday marhamat qildiki, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyamu kama kutiba alallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey iymon keltirganlar, sizlarga roza farz qilindi, xuddi sizlardan ilgarigilarga farz qilingan edik. La'allakum tattaqun, ehtimol sizlar taqvoni qo'lga kiritasizlar deb. Ha, taqvoni qo'lga kiritishning yo'li bu roza bilan. Inson qachon roza tutishni ko'paytirar ekan, qachon nafsidan u istagan narsalarni kamaytirar ekan, qirqir ekan, o'sha paytda insonning nafsi insonga bo'yinigishni boshlaydi. Bo'lmasam tug'yonga ketadi-da, xuddi Fir'avn tug'yonga ketganidek, xuddi Qorun tug'yonga ketganidek, xuddi Homon tug'yonga ketganidek yoki bo'lmasam boshqa diktator va zolimlar tug'yonga ketgandek insonning nafsi tug'yonga ketadi. Uni tarbiyalashning yo'li esa roza bilan. Ramazonda hayoti, Ramazonda hayoti. يا رب دعاتي تقبل عطول رمضان ده رحمة